Harbiy texnika vositalari bilan qiziquvchi insonlar qirg'oqlarda xizmat qiluvchi Bastion raketa komplekslari haqida eshitgan bo'lishlari aniq. Onyx raketalar bilan jihozlangan komplekslar qirg'oqqa yaqinlashgan deyarli har qanday turdagi dushman tomon kemasini yo'q qilishga qodir. Rossiya qurolli kuchlari tasarrufidagi qirg'oq qo'shinlariga tegishli bo'lgan boshqa bir kompleks ham potensial dushmanlarga nisbatan Bastion kabi katta xavf tug'diradi. Shuni ham ta'kidlash kerakki, dunyoda ushbu qurilmaning birorta ham analogi yo'q. Bu yerda gap A-222 Berek ko'chma artilleriya kompleksi haqida bormoqda. Assalomu alaykum. Siz 12-chi kanaldasiz. Biz bugungi videorolik orqali uning o'ziga xos xususiyatlari haqida so'zlab beramiz. Bir qarashda ishlash prinsiplari 100 yildan beri o'zgarmay kelayotgan ushbu oddiygina artilleriya qurilmasi zamonaviy raketa komplekslariga bas kela olmaydigandek tuyuladi. Ammo Berek kompleksi zamonaviy qurilmalarning bir qanchasini ortda qoldirib ketishi mumkin. Faqat bitta emas, bir necha parametrlar bo'yicha. So'zimizni qirg'oq raketa komplekslari o'lik hudud deb ataluvchi qismga ega ekanligini aytishdan boshlasak, u dushmanning katta masofadagi kemalari bilan hech bir muammosiz ishlay olishiga qaramay, kichik masofadagi qurilmalarga nisbatan foydasiz qurolga aylanib qolaveradi. Shu tariqa dushman tomonning bir yoki bir nechta kemasi shartli chiziqni kesib o'tganidan keyin Bastion ular uchun hech qanday xavf tug'dira olmaydi. Aynan mana shunday vaziyatlarda Berek kompleksi yordamga keladi. Uning 130 mm quroli o'rta sinfga tegishli bo'lgan deyarli har qanday turdagi kemani yo'q qilishga qodir. U sohildan 25 km uzoqlikda bo'ladimi yoki 1 km uzoqlikdami, buning hech qanday farqi yo'q. Ustiga ustak universal artilleriya kompleksi hisoblanuvchi qurilma quruqlikdagi nishonlar bilan ham ishlaydi. Uning yordami bilan endigina yerga tushirilgan dushman tomon desantini yo'q qilish mumkin. A-222 ning navbatdagi imkoniyatlardan biri uning tezlik bilan o't ochishi hisoblanadi. Ikkita mashinani hisobga olmaganda kompleks mas 543 shassisi ustiga o'rnatilgan 6ta zalp o't ochish qurilmasidan tarkib topgan. O't ochish zichligi daqiqasiga 10 martani tashkil qiladi. Bu esa Berekning hech bir muammosiz holatda 10 uzel tezlik bilan harakat qilayotgan nishonlarni ham yo'q qila olishidan darak beradi. Bundan tashqari, o't ochishni boshqarish uchun kerakli va o'ziga xos tizim bir vaqtda bir nechta obyektni mo'ljalga olishi mumkin. U aniqlangan nishonlarni harakat parametrlariga ko'ra belgilab beradi. Bu o'rinda markaziy suv usti rejimidan foydalanadi. Barcha qayd etish ishlari avtomatik rejimda amalga oshiriladi, xuddi o't ochish jarayonidagi aniqliklarni to'g'rilash kabi. Ushbu o'ziga xos jihatlar A-222 kompleksini dushman tomon desantlari bilan kurashdagi yagona samarador vositaga aylantiradi. Gap shundaki, harbiy dengiz kuchlari so'nggi yillar ichida qurilmalarni ufq narisiga joylashtirish taktikasidan faol foydalanib keladi. Unga ko'ra, desant kemalari jangchilarni qirg'oqqa emas, tez suzuvchi katerlarga joylashtiradi. Ularni to'g'ridan-to'g'ri nigoh tushmaydigan joylarga berkitishga harakat qiladi. Bir so'z bilan aytganda, ularni ufq ortiga berkitadilar. Misol uchun, fransuz Mistralisi bir necha katerlarga ega bo'lib, desantlarni imkon qadar uzoqroqqa joylashtirishga mo'ljallangan. Operatsiya vaqtida ular mayda va ko'p sonli nishonlarga aylanadi. Katerlarni raketalardan himoya qilish juda qiyin bo'lib qoladi. Aynan mana shu sababli ham ushbu holatda sohil artilleriyasi dushman yo'lini kesuvchi o'tni yog'diradi va hujum qilingan hududni himoya qiladi. Biroz avval biz tilga olib o'tgan raketa va nishonlar masalasiga yengil yondashmaslikni tavsiya etamiz. Bastion qirg'oq komplekslari ishlatadigan Onyx raketalari A-222 uchun mo'ljallangan snaryadlardan 10 emas, bir necha 100 barobar qimmatroq turadi. Unday bo'lsa, narxi bir necha ming dollar turadigan raketa bilan arzon katerga hujum qilishdan qanday ma'no bor? Axir, bunday urushga harbiy budjeti bir necha milliardni tashkil qiluvchi AQShning ham puli yetmaydi-ku. Ustiga ustak, haqiqiy jang maydonidagi dushman tomon kemalari, siz va biz juda yaxshi eslaydigan dengiz jangi avtomatidagi kemalardan farq qilishini unutmaslik kerak. Ularning hech biri unga o't ochishlarini xotirjam kuzatib turmaydi. Yo'q deganda o'zini mudofaa qiladi. Shu bilan bir qatorda ushbu kemalardagi radioelektron kurash tizimlari ham yetarlicha bo'lib, ular son-sanoqsiz elektronika vositalari bilan to'ldirilgan raketani darrov urib tushirishga harakat qiladi.
Aksariyat uchun esa qirg'oq bo'ylab joylashtirilgan qurilmalar ham, radiomagnit impulslari ham qo'rqinchli emas. Sababi u o'zida portlovchi moddalar bilan to'ldirilgan metal g'olasini aks ettiradi. Unda ishdan chiqishi mumkin bo'lgan hech qanday elektronik qurilmalar mavjud emas. Dushman tomon yuqori texnologik qurilmalarni bir chetga surib, shunchaki unga qarshi o't ochadigan bo'lsa ham, Berekning bastiondan afzallik jihatlari anchagina. O'zingiz ham tushunganingizdek, bu yerda gap uning ko'chib yurish imkoniyati haqida bormoqda. A-222 hujum sodir bo'lgan vaqtda tezkorlik bilan dislokatsiya joyini o'zgartirishi, oradan 5-10 daqiqa o'tmay turib, o't ochishni boshqa pozitsiyada davom ettirishi mumkin. Haytganday, Berek aynan mana shu jihatlari bilan stasionar bastionga nisbatan sohilning kattagina qismi xavfsizligini ta'minlay oladi. Kompleksning kreyser tezligi soatiga 65 km teng. Yoqilg'i zaxirasi esa 700 km tashkil qiladi. Zamonaviy kuzatuv tizimlari dushman tomon kemasini bir necha 100 km'dan payqash xususiyatiga ega ekanligini hisobga olsak, xorijiy mamlakat hududiga kirib borishlari vaqtida ularni A-222 kutib olishiga shubha qilmasa ham bo'laveradi. Berek dushman tomon kemasini payqashi bilan uni shunchalar tez cho'ktirib yuboradiki, hattoki kalamushlar ham qochib ketishga ulgurmay qoladilar. Esminets kabi nishonni yo'q qilish uchun odatda 1-2 daqiqa vaqt kerak bo'ladi. Biroz avval aytib o'tganimizdek, bunday sifatlarga ega bo'lgan tizimlarni dunyoning boshqa hech bir mamlakatida ishlab chiqarishmaydi. Albatta, A-222 Berek kompleksi qanchalar ajoyib qurol bo'lmasin, yirik kreyserlar va aviatashuvchilarga qarshi ish bera olmaydi. Ammo raketa qurilmalari bilan ishlaganda mamlakat sohillarining deyarli 100%lik xavfsizligini ta'minlab beradi. Aynan mana shuning uchun ham sohillarni takomillashtirilgan ko'chma artilleriya komplekslari yordamida qo'riqlash Rossiya harbiy dengiz kuchlarining asosiy va ustuvor vazifalaridan biriga aylangan. Ayni vaqtda Berekning analoglarini yaratish ustida ish olib borilyapti. Ammo yangi qurilmaning kalibri 130 emas, 152 mm teng bo'ladi. Bu esa harbiy komplekt tarkibida taktik yadroviy o'q-dorilar va boshqariluvchi snaryadlarni ishlatish imkoniyatini taqdim etadi. To'g'ri, buning uchun o't ochish tezligini birozgina qurbon qilishga majbur bo'ladilar. Ammo boshqa bir tomondan, dushman tomon katerini yadroviy zaryad bilan yo'q qilish hech kimning xayoliga kelmaydi. Natijada kombinatsiyalashtirilgan ko'chma kompleks paydo bo'ladi va u jang maydonida kichikroq esminetslar bilan ham, yirik aviatashuvchilar bilan ham kurash olib bora oladi. Bundan tashqari, sohilda ishlovchi ART kompleksining yashovchanlik xususiyatini oshirish ham o'ylab ko'rilgan. Buning uchun uni tank shassisiga o'tkazish va mustahkamroq zirh bilan qoplash yetarli. Bu kompleksning umumiy og'irligiga ta'sir qiladi. Albatta, ammo boshqa bir tomondan uning murakkab yo'llardan o'tish imkoniyati qo'llash yo'nalishlarini kengaytiradi. Bu kabi ishlanmalar hali reja holatida bo'lib turibdi. Ammo biz ayni vaqtda qurilmaning eski namunasi ham yetarlicha kuchli namuna ekanligini ko'rib chiqdik. A-222 artilleriya kompleksi sohillarni qo'riqlash masalasida o'z yo'nalishidagi yetakchilardan biri hisoblanadi. Siz ushbu kompleksga qanday ta'rif bergan bo'lar edingiz? Fikringizni izohlar orqali yozib qoldiring. Ko'rishguncha xayr!